Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Bolam olib qoluvdi, shoshilinch chiqib ketyapti. Mashinam yurmay qoldi, nimagadir yordam bering, iltimos shu yerga. Ha, bo'ldi unda. Vaqt o'tkazmasdan mashina solaylik. Qani bo'lingiz? Rahmat, hozir chiqaman akajon. Va aka, hijolat olmang, bemalol ishingizni hal qilavering. Odamdan yaxshilik qoladi-ku. Ukam, muddatdan 3 oy o'tib ketdi. Mashinani kalitini tashlab ketaver. Boshqa odam berib yuboramiz endi. Aka, avvalo rahmat. Shunchalik поддержка qildingiz, 3 oy yo'l qo'yib berdingiz. Yana ozgina yo'l qo'yib bering. Xudo xolasa hamma qarzlarimni uzib ketaman. Uka, senga 3 oy muddat berdim. Haligacha puldan darak yo'q. Nima qilamiz endi, uka? Aka, mashkalni sizga bersam, men tirikchiligim yo'q bo'lib qoladi. Ro'zg'ori shu mashina bilan tervataman aka. Yana ozgina muddat bering. Albatta uzaveraman. Senga shuncha shans berdim. Eplolmading. Kalitni ber, uka. Pulni qilib kelganingdan keyin gaplashamiz. Siz? Ukajon? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'sha kuni Banisada. Ha. Esladim. Tanidingiz-a? Tanidim. Aka, bu inson bilan tanishmisizlar? Ha, albatta ukajon. Bunday yaxshi insonni unutib bo'ladimi?